assalomu alaykum barchaga ozuqaviy kasalliklar to'g'risidagi mavzuyimizni o'rganishga xush kelibsiz o'zi ozuqaviy kasalliklarni biz ikkita katta guruhga bo'lsak bo'ladi birinchisi bu ozuqa mahsulotlarini yetishmasligi ikkinchisi bu ozuqa mahsulotlarini haddan tashqari ortib ketishi ozuqa mahsulotlarini yetishmasligi deyilganda bu organizmni normal hayot faoliyatini kechirish uchun ham energetik jihatdan ham sifat jihatdan yetarli bo'lgan ozuqa modda nazarda tutiladi bordiyu mana shu ham energetik jihatdan yetishmasa yoki bo'lmasam sifat jihatdan yetishmaydigan bo'lsa bu oziqquviy yetishmovchilik deb aytiladi bu holat asosan iqtisodiy jihatdan yaxshi rivojlanmagan mamlakat fuqarolarida ko'p kuzatiladi mana bir rasmga e'tibor beradigan bo'lsak tipik afrika fuqarosi afrika qit'asida yashaydigan ochlik yoki iqtisodiy jihatdan qiynalgan odamning tashqi ko'rinishi keltirib o'tilgan va Və... mana shunaqangi odamlarni sog'lig'ini o'rganish bunaqangi ko'rinishni kelib chiqishini sabablarini qidirish natijasida quyidagi sindromlar yoki klinik holatlar o'rganib chiqilgan bulardan birinchisi marasmus hisoblanadi marasmusda har qanday turdagi oziq omuddlar yetishmaydi o'zi biz bilamizki energiya manbalarini uchta katta guruhga bo'lib o'rganamiz bular oqsil moddalari yog' moddalari va uglevod moddalari hisoblanadi oqsil va uglevodlar parchalanganda to'rt butun o'ndan bir kilokaloriya energiya hosil bo'lsa to'qqiz butun uch kilokaloriya yog' moddasi hosil qiladi va bir kunda inson voyaga yetgan inson o'rtacha yashashi uchun taxminan uch ming kaloriya atrofida uch ming kilokaloriya atrofida energiyani qabul qilib olish kerak bo'ladi endi marasmusga chalinish uchun inson ovqati tarkibida ham oqsil ham yog' ham uglevod tanqisligi kuzatilishi kerak asosan bir yoshdan kichik bo'lgan bolalarda kuzatiladi bunga sabab onasi mana shu bolani oziqlantiradigan yani onasi ovqati tarkibida yetarli moddalar yetmaydi va mana shu onasidan hosil bo'ladigan sutni iste'mol qilgan bolada ham nutrientlarni yetishmovchiligi kaloriyani yetishmovchiligi kuzatiladi rasmuda o'sishdan kech qolish mushaklar massasining kamayishi protein yetishmasligi hisobiga hamda teri ostida yog' qavatining hosil bo'lmasligi bilan xarakterlanadi e'tibor bersangiz rasmda ikkala odamda ham suyaklari ko'rinib turgani yaqqol bilinib turibdi endi mana shu muskul massasini rivojlantirish uchun biz bilamizki aktin meazin kabi oqsillar kerak bo'ladi va oqsil ya'ni protein yetishmagandan keyin muskullari ham shakllanmaydi yog' moddasini hosil qilish uchun kaloriya ortiqcharoq bo'lishi kerak ortiqcha kaloriya yog' ko'rinishida işte, organizmda zaxirlanadi asosan teri ostida lekin bu holatda shu narsani ko'rishimiz mumkin emas yana mana shu nutrient defitsitli kasallikdan varsho deb aytiladigan turi bor bunda kaloriya общий kaloriya uch ming kaloriya yani, taxminan yetarli bo'ladi lekin ovqatni sifati yaxshi bo'lmaydi bunda uglevodlar asosan asosiy energiya manbai sifatida bo'lsa oqsilni iste'mol qilish hmm, kam bo'ladi bu ham o'sha go'sht mahsulotlarini kam iste'mol qiladigan populyatsiyalarda ko'p kuzatiladi protein yetishmagandan keyin asosan qonni ichida yoki su, tana suyuqliklarini ichida oqsillar beradigan asmotik bosim hamda oqsillardan hosil bo'ladigan strukturalarni kamligi kuzatiladi e'tiborli tarafi kaloriya defitsiti kuzatilmaydi va bu holat kraxmali ko'p lekin proteini kam bo'lgan moddalarni iste'mol qilganda kuzatiladi asosiy klinik belgilari o'sishning sekinlashuvi mushaklar massasining kamayishidir marasmusdan farq shundaki bunda yog'li jigar hosil bo'ladi nega yog'li jigar sababi biz iste'mol qiladigan ovqat ichaklar orqali so'rilib jigarga borishi kerak va jigarda yog' qayta taqsimlanib keyin boshqa organlarga yuboriladi yog'lar tashilayotgan paytda u qonga oqsillarga bog'langan holatda tashilishi kerak endi biz kvarshoko holatida yetarli oqsil qabul qilmaganimizdan keyin yog' moddasi jigarda qolib ketadi va jigarni yog' bosadi og'ir shish kelib chiqadi bunga sabab qondagi onkotik bosimning pastligi hisobiga biz aytib o'tdik oqsil bizda onkotik bosimni beradi agar oqsil kam bo'lsa onkotik bosim ham kamligicha qoladi kem anemiya kelib chiqadi sababi mana shu gemoglobinni hosil qilish uchun globin oqsili kerak bizda mayli absorbsiya bunga sabab varsinkalarni atrofiyasi ya'ni ichaklarni bo'shlig'ida oziq modlarni so'rib oladigan varsinkalar joylashgan bo'lib ular ham protein kam holatda yaxshi regeneratsiya qila olmaydi pigmentsiz chiziqlar hosil bo'ladi bunga sabab mana shu terazin amino oqsillarni parchalanishidan hosil bo'ladi va keyinchalik pigment hosil qilishda ishtirok etadi ya'ni melanin hosil qilishda ishtirok etadi mana ko'rib turibsiz pigmentsiz soch qismi yoki bu holat terida ham kuzatilishi mumkin mana shunaqangi belgilar bilan xaraktirlanadi mana bu rasmga e'tibor bersak bolani qorni shishib ketgan bunga sabab qornida suyuqlik yig'ilgan bu ham o'sha ankotik bosimni pastligi hisobiga kelib chiqqan ozuqa kaloriya yetishmasligi teskarisi semizlik hisoblanadi va semizlik asosan g'arb mamlakatlarida asosiy muammoga aylangan bunga sabab ularda haddan tashqari iqtisodiy jihatdan yaxshi rivojlanganligi va kaloriyalarni mehnat qilgan maoshiga ko'proq sotib olish imkoniyati borligi bundan tashqari yana shirinliklarni ko'p iste'mol qilish uglevodga boy bo'lgan mahsulotlarni gazli ichimliklarni iste'mol qilish organizmga ko'p kaloriyani tushishiga sabab bo'ladi va bu kaloriyani bir kun ichida sarflay olmaslik natijasida ortiqcha kaloriya yog' ko'rinishida tanada yig'ilib boradi semizlikni baholash uchun bir qancha parametrlar keltirilgan va bulardan eng keng tarqalgani tana vazni indeksi hisoblanadi tana vazni indeksini hisoblash uchun tana vazni kilgrada misol uchun sakson kilogramli odam bo'lsa uni bo'y uzunligini metrlardagi kvadratiga bo'lishi kerak ya'ni misol bir yuz sakson santimetr bo'ladigan bo'lsa biryuz sakkiz metr shuni kvadratiga bo'ladi taxminan yigirma to'rt yarim yigirma besh atrofida chiqadi va aynan mana shu ko'rsatkich tana vazni indeksi hisoblanadi e'tibor bersak mana bu jadvalda semiz ozg'in yoki qanchalik semizligini belgilaydigan shkala bor bordi yo'q tana vazni indeksi o'n sakkiz yarimdan kam bo'ladigan bo'lsa underweight ya'ni ozg'in deb hisoblanadi normal holatda o'n sakkiz yarimdan yigirma beshgacha bo'lish bu normal deb aytiladi overweight ya'ni semizlikdan oldingi holat tana vazni indeksi yigirma beshdan 30 o'ttizgacha bo'lishi obis bu 30 dan yuqori bo'lishi 1 sinfi 30 dan 35 gacha, 2 sinfi 35 dan 40 gacha va 3 sinfi tana vazn indeksining dan yuqori bo'lishi bilan xarakterlanadi lekin tana vazn indeksi bilan shunaqangi muammo borki misol uchun musqul jihatdan yaxshi rivojlangan sportsmen bo'lsa mana shu bo'yga agar 100 kiloli odam bo'lsa bu odamni semiz deb aytish qiyin shuning uchun yana boshqa parametr bel aylanasi uzunligi tana qismlarining proporsiyasi ham semizlikni baholashda katta ahamiyatga ega semizlik qanaqangi yomon asoratlarga olib kelishi mumkin bunda ikkinchi tip qandli diabet shakllanish ehtimoli oshib ketadi gipertoniya kasalligi kelib chiqish ehtimoli oshadi o't tosh kasalliklari rivojlanish xavfi yuqori bo'ladi hamda osteoartrit ya'ni bo'g'im kasalliklarini rivojlanish ehtimolligi oshib ketadi koronar arteriya kasalligi ya'ni yurakni qon bilan ta'minlaydigan arteriyalarning torayib qolishi va yurakda ishemik kasalliklarni kelib chiqishiga sabab bo'lishi mumkin bularni barchasi ya'ni mana shu kasalliklar kelib chiqishiga sabab qilib leptin antileptin hamda neyropepid y garmonlarini orasidagi nomutanosiblik bo'lsa kerak deb taxmin qilinadi mm. lekin umuman olganda semiz odamlarda mana shu kasalliklarni uchrash statistikasi oddiy populyatsiyadagi normal tana vazn indeksiga ega bo'lgan odamlarga nisbatan ancha yuqori shu bilan hozircha siz bilan bo'lgan ma'lumotlarimiz tugadi keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling